Yoshligimda do'stim uyiga borsak, men misol oshnamnikida choy ichib keldim desa, ayasi bo'pti, mayli, kech payt biznikida ichasizlar deydi. Ammo men uyimda uni deya olmasdim. Tushunasizlarmi? Men uyga kirib turib, do'stim uyida choy ichib keldim desam, bo'ldi, men уже vatan xoiniman, tushunasizlarmi? Men уже uyimizni sotdim. Mana shunaqada bu. Men seni shu yoshinggacha katta qilib, o'zim yemay yedirib, ichmay ichirib, kiymay kiydirsam, sen meni betimga yomon ko'rishingni aytasanmi, o'g'lim? Aya, una demadim, muz. Bo'ldi, boshqa ovqat qilmayman. Bir 3-4 kun och qolsang bilishasan qadrimni. To'g'risini aytaman sizlarga, именно shu kuni sho'rva qilishgan bo'ladi. Men sho'rvani shunaqa yomon ko'raman. Sho'rva ovqat emasda men uchun, tushunyapsizlarmi? U eng qizig'ini ichida sholg'om bo'ladi, sholg'om. Sholg'om bilan qilinadigan любой ovqat sholg'omsiz ham zo'r chiqadi. Kim o'ylab topgan sholg'omni вообще? Mana kimdan yordam so'rasa bo'ladi shunaqa mahal? O'zinglar aytinglarchi, otamga qarab turib, ota, mana bo'lyapti o'zi, bunisi qilib yordam qiling desam, men ham choyxonadan keldim, bir paqir sho'rva ichib yubordim. Indamay o'tirib ichaver.